San sani qanchalik yaxshi ko'rishimman. Ey, стоп, ey. Odam sal bundoq реальный qo'shilib qo'shilib o'ynanglar. Singlim, irisku bo'ynidan bundoq quchoqlab turib aniq qiling. E, aka, siz ham bundoq belidan quchoqlab olinglar. Rolinglar o'xshamayapti. Bir 10-marta olishimiz bizni. Qaytadan давай. Eshityapsanmi gapini? Sal ishonarli qilib chiqazib bergin rolingni, iltimos sandan. Ani odamni qarang, odam xijolat bo'lyapti. Ketib tursinlar, ayting. Shoshmay tur. Aka, bir minutga qarab oring. Og'ayni, yaxshimisiz? Mana qiz ozgina xijolat bo'lyapti-da, iloji bormi sal chet petroga o'tib turishi? Xijolat bo'lyapman deysan? Sanlarda uyat degan narsa bormi? Instagramda million millionta odam ko'radi-yu, uyalmaysanlar. Man bitta man bitta o'zim ko'rib turganga sani qizing xijolat bo'lyaptimi? O, sen nima deb tashyapsan qiz bizni? Bu mani xotinim bo'ladi. Xohlasam o'ynaydi, xohlamasam o'ynamaydi. Tushunyapsanmi? Boring, qarang, ana ular urushib ketyapti. Men video olishga kelishganman. Xotinim deysizmi? Aka, men bor uzr, mandan o'tibdi. Man hamiyat yo'ri keli bilan gaplashmayman. Ozgina kulamiz. Aha. Bo'ldi, давай kamerani to'g'rilang, syomkani boshlaymiz. Nima bo'ldi, tinchlik? Ha, bunaqa chumoli vashi ko'payib ketganda, to'g'risi, kommentariyada ham mana nima deb polvonlik qiladi, bori. Bo'la qonasi ham turinglar, anaqa Ishkaningizni ikkalashib buzib tashardi yo'q. Ha, yo'q, o'zim o'zim.